ma'muriy islohotlar doirasida yana bir muhim amaliyot joriy qilinyapti. Ya'ni respublika ijro etuvchi hokimiyati rahbarlarini, uning o'rinbosarlarini, hududiy organlar rahbarlarining mas'uliyatini oshirish maqsadida ular tomonidan yil davomida erishish kerak bo'lgan muhim ustuvor ko'rsatkichlar, ya'ni identifikatorlar bo'yicha hisobdorlik masalasi ilgari surilyaptiki, aynan bu jarayonda respublika ijro etuvchi hokimiyati rahbarlarini bu ko'rsatkichlar prezident tomonidan belgilanishi, uni o'sha respublika ijro etuvchi hokimiyati organining o'rinbosarlari kesimida harakatlar dasturi ishlab chiqilishi, hududiy organlar ham hududiy rivojlanish dasturlarini ishlab chiqishi va uni natijalari bo'yicha ommaviy axborot vositalari jamoatchilikni e'lon qilishi va bevosita prezident va parlament oldida hisobdorlik masalasi ilgari surilyapti. Aynan bu institutni joriy qilishdan ko'zlangan maqsad ham endilikda har bir ijro etuvchi organ rahbari respublika darajasida bo'ladimi, hududdagi bo'ladimi, aynan oldiga bir yil davomida erish kerak bo'lgan aniq vazifa maqsadlarni qo'yib oladi. Ya'ni o'zini sohasidan kelib chiqib, qaysi ko'rsatkichlarga erishish kerak bo'ladi va ularni natijasi bo'yicha javobgarlik masalasi ham bevosita belgilanyaptiki, endilikda ijro etuvchi davlat organini rahbaridan tortib, uni quyi tizimidagi hududdagi organning rahbarlari ham bevosita yil davomida erishish kerak bo'lgan ko'rsatkichlarni aniq belgilab oladi. Ya'ni masalan deylik, oddiy misol qila oladigan bo'lsak, qaysidir sohaviy vazirlik yoki bir idora hisobida oladigan bo'lsak, uni bevosita faoliyat yo'nalishidan kelib chiqib tuziladi bu va yil davomida shu har bir ko'rsatkichni erishish muddatlari, natijadorlik masalasi aynan bu hujjatda belgilanadiki, ertaga ushbu yil yakuni bo'yicha ushbu organda respublika rahbari bevosita xalq vakillari oldida, deputatlar oldida, parlament oldida, prezident oldida hisobot berish bilan birgalikda jamoatchilikni oldida ham hisobot beradi. Agar o'sha maqsadli ko'rsatkichga erisha olmaydigan bo'lsa, albatta u vazirni deymizmi yoki davlat organ rahbari deymizmi, ertaga ushbu lavozimda qolish qolmaslik masalasi ham ko'rib chiqiladi. Bu jarayonda ijro etuvchi organ rahbari mas'uliyati oshadi, javobgarligi hissa oshadi. Men o'ylaymanki, albatta bundan ko'zlangan maqsad ushbu davlat organining ish faoliyati samaradorligini oshirish.